saylov komissiyalari a'zolariga ish haqi va kompensatsiya to'lash mexanizmi mustahkamlandi. Buni ham alohida aytmoqchi edim, ilgari bu narsa qaror qabul qilinardi, saylov jarayoniga jalb qilinardi. Bu ochig'ini aytganda bir qandaydir majburiy mehnatga o'xshab qolgan edi, lekin bu narsaga chek qo'yildi. Endi bu har bir saylov tashkilotchisining ishtiroki va uning amalga oshirilayotgan haqi barchasi to'lab beriladi. Bu narsa qonunda asoslab berildi va bu jarayon mana bugungi kunda amaliyotda o'z tasdig'ini topmoqda.